Amaga salom dostlar, sizlar bilan Poolmaker. Dostlar, light ko'rinishidagi video juda ham qisqa bo'ladi. Binance birjasida bo'layotgan cheklovni ko'rsatmoqchiman, Rossiya fuqarolariga nisbatan va Rossiyada yashovchilarga nisbatan. Tepada qo'ng'iroqchani bosamiz, uvidomleniya bo'limiga o'tib kelinglar, ko'ramiz. Albatta, buni hammasi biz uchun muhim. Bu yerda yozishcha Binance birjasi xabar qilyaptiki, agarda siz Rossiya fuqarosi bo'lsangiz yoki Rossiyada yashasangiz, agarda sizning hisobingizdagi umumiy aktivlar qiymati 10 ming evrodan oshadigan bo'lsa, siz uchun hamma harakatlar cheklanadi. Faqatgina sizda pullaringizni chiqarib olish huquqi bo'ladi. Ya'ni hech qanaqangi amal, ya'ni sotib olish, sotish yoki futures, bu amallarning hammasi siz uchun cheklanadi. Sizda bittagina amalga huquq bo'ladi, bu pullaringizni chiqarib olish. Agar sizning umumiy qiymati, ya'ni aktivlaringizning umumiy qiymati 10 ming evrodan kam bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'sha oldingidek ishlatishingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Va shuningdek, sizda ochiq orderlar bo'ladigan bo'lsa, futures bo'ladimi yoki spot bo'ladimi, qanaqangi order bo'lishidan qat'iy nazar, hammasini 90 kun ichida yopishingizni so'rashyapti, do'stlar. Shuning uchun, agarda sizda uzoq muddatlik investitsiya bo'lsa, uzoq muddatlik kriptovalyutalaringiz bo'lsa, albatta, o'sha detsentralizovanniy kashaloklarga chiqarib olishingizni maslahat bergan bo'lardim. Bu yerda faqatgina savdo qiladigan pulingizni qoldirishingiz mumkin. Kim biladi, yana oldimizda qanaqangi cheklovlar bizni kutyapti. Albatta, buni hammasi vaqtinchalik, lekin qanchalik uzoqqa boradi, buni bilmaymiz. Bilasizlar, dunyoda hozirda iqtisodiy notinchlik, shuning uchun albatta buni hammasi bizga ta'sir ko'rsatadi. O'zimizni xavfsizligimizni o'zimiz qilishimiz kerak. Shuning uchun aktivlaringizni bir nechta birjalarga taqsimlashingiz ham mumkin. Masalan, Gate birjasi bor yoki bir nechta sentralizovanniy birjalarga ssilka bor va opisaniyada o'sha yerdan o'tib ko'rishingiz mumkin. Bybit birjasi bor, yaqinda biz registratsiya qilganmiz, do'stlar. Ya'ni agarda sizda o'sha 15 ming yoki bo'lmasam 20 ming bo'lsin, siz taqsimlashingiz mumkin. 5 mingdan, 7 mingdan, 8 mingdan har bitta birjaga taqsimlab bemalol savdo qilishingiz mumkin. Agar krupni savdo qiladigan bo'lsangiz, agar uzoq muddatlik investitsiya bo'ladigan bo'lsa, albatta detsentralizovanniy kashaloklarga chiqarib olish yaxshi bo'lar edi. Shunaqangi gaplar, do'stlar, biz bilan qoling. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar. Telegram kanalimiz bor va opisaniyada ssilka bor, o'sha yerdan o'tib ko'rishingiz mumkin. U yerda kommentariyalar ochiq, bemalol suhbat qurishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar. Albatta, hammaga katta foyda, katta prebil, do'stlar.